Markaz, aloqada. Max, meni eshityapsanmi? Markaz, aloqada. Max eshityapti. Mark, yaxshimisan? Rahmat. Zombi apokalipsga tayyormisizlar? Ha, albatta tayyormiz. Endi nima iloji qiladi? Shaharda zombi apokalips boshlandi. Ha, mayli, hamma o'z o'rnini egallasin. Sizlar baland devorlardan, men esa tashqaridan kelishdikmi? Bo'ldi. Qani hamma joyini egallasa, yigitlar. Ha, bo'ldi. Aloqagacha, Max. Aloqagacha. Bo'pti. Barchaga salom do'stlar, sizlar bilan birgalikda men So'xon. Bugun videomizga xush kelibsizlar. Bugun videomizda sizlar bilan birgalikda xullas do'stlar, bizning shaharda zombi apokalips boshlandi do'stlar. Nima desam bo'ladi? Virus tarqalib kechagina xabarlar eshitib qoldim. Nima qilamiz? Zombi apokalipsga tayyorlanishimiz kerak do'stlar. Kechagina men yangi avtomatlar, kalashlar va boshqa avtomatlar sotib oldim. Xullas biz zombi apokalipsga tayyorlanib qo'ydik. Buni kim qilib qo'ydi? Mening uchun bu tam zombi qilganga o'xshaydi. Mayli do'stlar, sizlar videomizga like bosib, kanalga obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Yomg'ir yog'adi. Biz esa zombi apokalips bilan narsa qilib yuribmiz. Tak. Hamma o'qlar olib hamma ko'p narsa olib qo'yganman. AWP. Hop. Birinchi tekshirib olamiz do'stlar. Do'stlar ishga tushdi. Hop. Endi do'stlar birin-ketin zombilarni o'ldirishni boshlaymiz. Menga birinchi ko'z ko'rinib desam, ikki jonimni qoldirdi, kemirdi hozir. Mayli, ovqatimizdan yeb olamiz. Do'stlar, endi nima qilaman, nima ham derdik. Boshga tushganni ko'z qiladi. Endi shunda narsamiz bor ekan. Buni ham olib tashlaymiz, ularga kun yo'q. Bu mutant golem desaklar. Mayli, bu bilan o'ynashmaymiz do'stlar. Xullas biz hozir tezroq bazaga borishimiz kerak. Bazani topaman. O'sha atrofdagi bu yer adashmasam Max topilsa kerak. Mana bu esa oshxona. Yaxshi. Ana do'stlar, zombidan ham qo'yamiz desam, bu nima bo'ldi do'stlar? Yo'q. Tushunmadim. Hamma narsani tayyorlab qo'yish kerak. Hamma magazinlar bor ekan do'stlar, granatalar va mana bu yerni hop, do'stlar, zombilarni qiramiz. O'zi mana bularni bitta qoldi do'stlar. Sekin tak. Qilib Ot endi zombilarni o'ldirish kerak. Ot tashlaymiz. Yaxshi do'stlar, o'lyapti shekilli. Ot. Do'stlar, nima bo'ldi? Do'stlar, sekin tak. Yo'q, sekin. O'qla. Bo'ldi. Mana otamiz. Yaxshi, tashqarida ham juda ham ko'p ekan. Mayli, yuringlar, chiqaylik. Chiqaylikchi bir. Zombilarni birin-ketin qirib yuboramiz. Yaxshi. Hop, och. Ko'ramiz. Hop. Yusuf. Skeletlarni. Bular mutantlarning qoni. Do'stlar, to'p, bu nima bo'ldi? Tashlandi. Tashla, молодец, bo'lincha. O'qla. O'qla, tez do'stlar. Bu qayerda bo'ldi? Sekin. Tepada bo'lib kelarmikin? Yaxshi, tepada yo'q ekan do'stlar. Qani sekingina astalik bilan yurib, bungadan zombilarni qirib tashlaymiz. Yaxshi. Do'stlar, o'zi anchadan videolarimni ololmayapman, bugun olyapman. Iltimos, chiqardim, yaqin orada chiqib qoladi do'stlar. Sizlar iltimos kanalga obuna bo'lib xafa bo'lmay turasizlar. Bu zombi apokalipsisni yo'q qilgandan keyin hammasi chiqyapti. Ya'ni chiqdi. Ne bu? Mutant Yo'q, qoch. Yo'q. Yaxshi. Yaxshi. Otib tashlaymiz bu mutant cho'chqa bu yerga zombi qanday qo'yamiz? Bu ham ta'sir qilmaydi. Qoch do'stlar. Bittagina jonim qoldi. Tez yeb olamiz, Ye. Tezroq qo'ya olamiz do'stlar, bo'lmasa o'lib qolishimiz mumkin. Zombilar ko'paydi. Mutant zombilar ko'paydi. Hop. Bularni qo'yamiz. Ta'sir qilmayapti, menimcha. Hop. Yangi kelgan narsalarni baho beraman. Do'stlar, kommentariyada yozib qo'ying. Avtomatlarim ham. Yo'q, yaxshi do'stlar. Hozir ikkita jonim qoldi do'stlar. Shuning uchun ovqatdan yeb olaman. Bo'lmasam o'lib qolishimiz mumkin. Endi zombi apokalipsisga ham ot do'stlar, ot. Qoch, ё-моё, nimagadir avtomatlarimiz kamayapti. So'rqinchi meni aldab shekilli. Zombi apokalipsis. Ё-моё, qachon tugaydi bu zombi apokalipsis do'stlar? Ko'chadan beri zombi apokalipsis deb narsa qilish yurishligini ishonmagandim. Mana bularni buzib tashlaymiz. Kirib turaylik do'stlar. Nimaga desanglar hozir tashqarida juda ham yomon ahvol bo'lyapti. Mana bu yerda mutant zombilar katta golemga qarshi urush boshlayapti shekilli. Mana bu qanaqa joy bo'ldi do'stlar? Inglizchada bo'lsa kerak. Tok, do'stlar, zombimi? Zombi. Faqat zombini haqiqiy vahshiy do'stlar. Otib tashlaymiz, senga kun yo'q deb. Ot do'stlar, nimagadir avtomat otmay qolyapti, avtomat otmay qolyapti. Nimaga men ozmasini qo'ydim? Oz sekin. Sekin. O'qlab otmasam do'stlar. Ay, yo'q, shu paytda ham almashtirish shartmidi? Xo'p, yaxshi, tez. O'lim bu. Tushunasizlarmi? O'lim. Senlar tiring qolmaysan. Fuck. Senlarga kunim yo'q. Qochdik do'stlar derazalardan. Bo'ldi. Yaxshi. Yaxshi tok. Mutant zombi do'stlar. Bu eng katta zombi bo'lsa kerak. Otni kishi hozir yo'q. Do'stlar, hozir biz eng katta mutant bilan urushdik, lekin men ularni bu eng kattasi. Kallangga, seni kallang ham yo'qolib ketdi. Yaxshi do'stlar, ana bitta kelyapti. Hozir tashlaymiz. Ellarda shuni yo'q do'stlar. Sizlar albatta videoga like bosib, kanalga obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Yuringlar do'stlar, tezroq qochib olaylik bu zombilardan tezroq. Hozir yo'q, yaxshi. Hozir men eng kerakli FTB 90 bo'lishim kerak. Mana kim otyapti menga? Sekin. Yaxshi. Nimaga o'zimizniki otvordim do'stlar? Kommentariyada yozib ketinglar. Eh do'stlar, nimaga o'lib qoldim men tushunmadim. Yo'q. Sekin. Menimcha mutant golem o'ldirdi, yaramas. Xo'p, yaxshi do'stlar. Tezroq zombilarni bu shahardan qirib tashlasak, keyin men ham xotirjam yangi videolarni chiqarishim mumkin. Xo'p, do'stlar, yana bir qidirib ko'ramiz. Zombilar menimcha kechagindan anchasini yo'q qilganman, tugab qolishi kerak. Yaxshi, sekin. Yaxshi do'stlar, sekin. Pastga tushamiz. Sekinlik bilan. Sekin. Xo'p. Do'stlar, bu yerda o'liklar yotibdi do'stlar, lekin zombilar yo'q. Sen qanaqasiga tirik qolding? Mol? Qanaqasiga tirik qolishim mumkin do'stlar? Jasad, zombi. Tashlaymiz. Senlarga kun yo'q. Yaxshi, sekin do'stlar. Mana bu o'zimizni teshgan joyimizga kiramiz. Yaxshi. Sekin ochamiz. Och. Yaxshi. Elimiz. Do'stlar, mana zombilar, mana. Yana ot. Qoch, sekin. P90 ni ham bir do'stlar ishlatib ko'raylikchi. Senlarga bizning shaharda zombi apokalipsi degan senlarni. Sekin. Yo'q. Sekin. O'ldi, yaxshi. Kallalarni headshot qilib tashladim do'stlar. Bizning shaharda zombi apokalips boshlangan do'stlar. Sizlar kanalga obuna bo'linglar va albatta videoga like bosinglar. Plaza bo'ldim. Yangi video tezroq chiqsin, kanalga obuna bo'linglar.